Assalomu alaykum hammaga, barcha qatnashchilarga va bizni ko'rib turgan barcha vatandoshlarimizga. Hammalaringiz sog'-salomatmi? Ishlaringiz yaxshimi? Anchadan beri mentoring loyihasini ham yo'lga qo'ya olmadik. Mana uyajda ham endi har xil loyihalar, yangi loyihalar bor hozir oxirgi vaqtlar. Shuni hisobidan mentoring loyihasini ham har zamonda bitta chiqarsak ham bo'ladi degan qaror bo'lgandi. Shu uchun bugun mana vatandoshlarimiz, Yaponiyadagi vatandoshlarimiz ichida ancha obro'ga ega bo'lgan, e'tiborga ega bo'lgan Abdullo Musayev vatandoshimiz bugungi mehmonimiz. Xush kelibsiz Abdullo. Rahmat Jo'rabek aka. Avvalambor, ya'ni shunday webinarga taklif qilganingizga, endi qo'ldan kelgancha hali ochig'ini aytganda Yaponiyaga kelib, bir senpaylarimizga o'xshab biror nimagacha qoyillatib berishib qo'yganimiz ham yo'q-ku. Oddiy shu bakalavr bitirib, Nihongakudan kelib, ya'ni ishga kirgan bir, ya'ni shinsotsu shayin sifatida o'zimni boshimdan o'tgan tajribalarimni gapirib berishga endi harakat qilaman, Alloh xolasa. Rahmat. Baribir shu bu mentoringga chiqishga mancha tayyorgarlik qilish kerak. Shu vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Rahmat. Qo'ldan kelgancha vaqt ajratdik endi. Qatnashuvchilarga eslatib o'tmoqchiman. Bugungi mavzularimiz Yaponiyani universitetida o'qish mobaynida xalqaro konferensiyalarga qatnashish va xalqaro kompaniyada ishlashni maqsad qilib qo'ygan vatandoshlarimizga tavsiyalar. Mana shu ikkalasi ham Abdulloh o'zlarini tajribalaridan o'tkazganda o'ylaymizki, bugungi mana shu eshitganlarga barchaga foydali bo'ladi deb o'ylaymiz. Va bu mavzudan tashqari albatta Abdullo Musayevga qiziqadigan barcha har qanday savol bo'lsa so'rash mumkin. Abdulloh modellik bilan shug'ullanib turadilar Yaponiyada, barchaga ma'lum. Qiziqarli bo'lsa agar bemalol so'rashlaringiz mumkin. Demak, Abdulloh, siz tomonidan birinchi prezentatsiyaga o'tamizmi? Rahmat aka, unda boshlaymiz. Bismillah. Tak. Bu yerda prezentatsiyani ovozim yaxshi eshitilyapti aka? Ha, zo'r kelyapti. Bu yerda 5 qism bo'ladigan bo'lsa, birinchisi introduction, o'zim haqimda, kimman, qayerdan o'zi Yaponiyaga kelib qolganman, adashib shular haqida gapirib beraman. Undan keyin Yaponiyada, Yaponiya universitetida ingliz tilida ta'lim olish, ya'ni faqatgina ta'lim olishdan ko'ra universitetga aytaylik kirish, qanday qilib turib kirsa bo'ladi, kirishdan oldingi jarayonlar va shular haqida gaplashamiz. Undan keyin esa endi xalqaro konferensiyalarda qatnashish bo'yicha nima desa bo'lar, bir qisqa veb-saytlar haqida, shunda konferensiyalar haqida bir qisqa bir ma'lumot listlari berib o'taman. Undan keyin xalqaro kompaniyada, endi bu yerda xalqaro kompaniya deb yozganmiz. Endi Yaponiyada ishlayapman, masalan, Yaponiyada deydigan bo'lsak, Yaponiyada xalqaro atmosferada deylik, ishlamoqchi bo'lgan talabalarga tavsiyalar. Birinchisi, ya'ni pre and after anunga qismga bo'lganmiz. Birinchi oldin, ya'ni o'sha o'qish paytida ishga kirishdan oldingi holat jarayon qanday bo'lish kerak, nimalarga tayyor turish kerak. Undan keyin esa after, ya'ni ishga kirib olgandan keyin nima qanaqadir kechinlar bo'ladi, o'zimni boshimdan o'tgan kechinlar, undan keyin yana nimalar qilish kerak, nimalarga tayyor bo'lish kerak degan gaplar xudo xolasa. Endi o'zim haqimda tanishtirib o'tsam, Abdullohman Musayev, Sirdaryo viloyatidan, Guliston shahridanman. Bu yerda 12 yillik ta'limni masalan bitirganimdan keyin Yaponiyaga kelganman 2015-yilda. Kamiyama Gakuin Nihongo Gakko degan yapon tili kursiga kelganman Nagoyada. 1 yil o'sha yerda endi o'qiganman. Undan keyin o'sha to'g'risini ochig'ini aytadigan bo'lsam, masalan 3 oy 4 oy yaxshilab yapon tilini o'qiganman. Undan keyin senseylar bilan suhbat qilganman. Kelishimdan oldin ozgina ingliz tili bilan ham qiziqib o'qib yurganman. Uncha yaxshi bilmasdim, lekin senseylar bilan suhbat qilganimda Yapon qayerga kirmoqchisan? Masalan, Nagoyada eng prestijli universitet bu Nagoya universiteti edi. Qayerga kirmoqchisan deganda men aytganman, Nagoyaga kiraman. Yapon tilidanmi desa, kamida 2 yil tayyorlanishing kerak yapon tilida deganda men kapalaklarim uchib ketganda, ya'ni yapon tilini qiyinligini ko'rib xohlamaganman yapon tilida ketishdi. Yaxshi unda deganman, o'sha paytda o'zi yapon tilida ham baytolarini ham hammasini shunday bir chekkaga surib qo'yganmanda, birinchi o'chirda kirib IELTS egzaminlarini topshirib chiqqanman, IELTS dan ham past ball olganman, lekin
5.5 mı 6 mı da neçe idi. Endi tavakkal qilib topshirib chiqqanman tayyorlanmasdan. Undan keyin o'sha 6 mı da neçe drama deb eng minimum ball universitetga kirish uchun universitetga kirish uchun tayyorgarlik boshlab olganmiz, dokumentlar tayyorlab, undan keyin eng asosiy yordam mana shu narsani men aytib o'tishim kerak. Nagoyada Umid opa Ashurova borlar. Shu insonni universitetga kirib ketishimga juda ham katta yordamlari tekkan. Bu yerda statement of purpose degan narsa bo'ladi. Bilasiz, universitetga kirishda o'shani birga o'zlari yozishib, harakat qilib, yordam berib, universitetga kirib ketishimga, ya'ni bir sababchi bo'lganlar. Keyin 2016-yilda mana shu Tokyo xalqaro universitetida, ya'ni xalqaro aloqalar fakultetiga kirganman. O'zim qiziqishim bor edi xalqaro aloqalarga yoshligimdan diplomatiyaga. Shuning uchun Gakkuda o'qib yurgan paytlarimda ikkita variant bor edi. Birinchisi Kyoto'da, universitet nomi esimda yo'q hozir. Ikkinchisi mana Tokyo, to есть Saitama'da deylik. Tokyoda yozib qo'yishgan endi. Keyin men Tokyodagisini tanlaganman. Shu Alloh nasib qilib kirib ketganman shu universitetga. 4 yil o'qiganman. Shu 4 yil davomida har xil konferensiya, bir ikki xil konferensiyalarda yo boshqa, ya'ni aktivitetlarda qatnashib, undan keyin mana 2020-yil aprel oyidan bir aytaylik car trade bilan mashindan tortib, masalan, oddiy bir balon zapchastidan tortib, bu katta katta bir anularigacha, texnologiyalargacha asosan eksport bilan shug'ullanadigan kompaniyaga ishga kirganman. Lekin bu safar kompaniya nomini sir tutishni afzal bildim. Sababini, ya'ni suhbat davomida xudo xolasa bilib olishadi. Tak. Endi keyingi pageimizda hozir bir moment. Birinchisi, xo'p, undan keyin bu yerda endi to'g'risi achievements deb yozishga biror narsalarga erishganman deb to'g'risi hisoblamayman. Xudo xolasa hammasi oldinda, erishishlar hali endi bo'ladi. Shuning uchun bu yerda universitetda qatnashgan narsalarim, experiences deb endi yozib qo'ydim. Birinchi shu Nihon Gakkuda o'qib yurgan paytlarimda ham, masalan, Japanese speech contest bo'lishini bo'ldi. Japanese speech contest bo'lishini endi o'sha paytda internetlarda ko'rgandim. Ya'ni xalqaro studentlar qatnashadi, boshqa qiladi, rosa havasim kelganda. Xudo xolasa endi o'zimga niyat qo'ydim, agar mana shu universitetga kiradigan bo'lsam, mana shu speech contestda albatta endi qatnashaman degan niyat bor edi. Kirdim endi aprelda kirganimdan keyin 3-4 oydan keyin bu yerdan maildan announcement qilib, announce qilishdi. So, Japanese speech contest уже bo'lyapti, boshlanyapti. Undan keyin shunga harakat qilganman. Ya'ni Farux aka Mehmonovni bilsangiz kerak, akani ham ancha katta yordami tekkan, ana unga kontekstlar yozib, tayyorlanib, ya'ni yapon o'rtoqlarimiz bilan rehearsal qilib, praktika qilib, shu xullas birinchi o'rinni olganman endi, xudoga shukr. Bu masalan kim uchundir oddiy universitetdagi bitta diplomcha yoki sertifikatcha, ya'ni aytishga arzimaydigan narsa bo'lishi mumkin, lekin bu narsani olgandan keyingi bir his-tuyg'u deydimi, hissiyotmi, odamni o'ziga bo'ladigan ishonchi oshishi, ya'ni hayotda ham juda ham kerakli narsa hisoblanadi-da. Undan keyin ikkinchi, uchinchi kurslar mobaynida masalan darslarda har doim o'tirardim. Har xil darslar bo'ladi-da endi, juda ham qiziqarli, juda ham zerikarli, uxlatib qo'yadigan domlalar bo'ladi. O'zini darsini masalan yaxshi bilmaydigan domlalar bo'ladi endi, afsuski o'shanaqa darslarda oxirgi partaga to'g'risi o'tirib olardim. O'tirardim. Qaysi veb-saytlarda Facebook bormi, Instagram bormi, hamma veb-saytlarga tuqib, ya'ni shu sohada yaxshi biladigan akalardan so'rab, qanaqa konferensiyalarga topshirsa bo'ladi, qiziqishim bor, ya'ni harakat qilardim, shu hech kim, ya'ni atrofimdagi odamlar qilmaydigan, qiziqmaydigan ishlarni qilishga-da endi. Shunda Norvegiyadan bir nima deydi? International xalqaro student festivali, bir forumga o'xshagan narsa. Endi student festivali deb aytadigan bo'lsak, dunyoda eng katta student festival hisoblanadi. Butun dunyodan bir 500 dan ortiqroq, ko'proq talabalar keladi endi qatnashishga. Ba'zilari ya'ni fully funded bo'ladi. Fully cover qilishadi hamma pulini. Ba'zilari masalan, faqatgina ticket anusini, airfare deydi, ticket masalasini o'zlari olish. Xullas, menda partly bo'lgan
biletni o'zim sotib olganman, qolgan hammasi tekin bo'lgan bunisida. Keyin shu borib qatnashib qaytganman. Undan keyin yana harakat qilib ko'p konferensiyalarga topshirganman. Cambridge'dagi bor edi. Har xil ko'plariga endi afsuski o'ta olmaganman, nasib qilmagan. Undan keyin ya'ni universitet yillarining oxirida shu International Youth Forum dedi. Xalqaro yoshlar forumi deb aytadigan bo'lsak, Koreyada unga ham yaxshilab tayyorgarlik ko'rib topshirib, bu yerda polni grant yutib olganman. Hammasini o'zlari to'lab berishardi. Ya'ni bir hafta 10 kunga borib, tayyorlanib, konferensiya qilib, prezentatsiya qilib, keyinroq bu yerdagi ba'zi bir keykenlar bor, aytishga arzigulik, uni keyinroq aytib o'taman, xudo xolisi. Va eng oxiri shu internshiplar qilganman. Universitetda masalan, oddiy masalan Open Campus degan anular loyihalar bo'ladi. Boshqa iloji boricha endi aktiv bo'lishga harakat qilib qatnashib yurganman. Xullas, aytadiganimiz shu. Endi birinchi introductionni tugatdik. Undan keyingi partga o'tadigan bo'lsak, Yaponiyada universitetida ingliz tilida ta'lim. Men aytib bermoqchiman, ingliz tilida ta'lim olish, ya'ni universitetga kirishdan oldingi bo'ladigan jarayon haqida. Ya'ni men o'zimiz ukalarga, singillarga maslahat bergan bo'lardim. Asosan, agar sizda hali vaqt bo'lsa, universitetga kirishga hali tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lsangiz yoki litsey yoki kollejda o'qiyotgan bo'lsangiz, litsey va kollej vaqtida iloji boricha mana shu extra curricular activities deydi. To'g'risi o'zbekchasini Google'dan ham topolmadim. Mana shu darsdan tashqari mashg'ulotlar. Darsdan tashqari mashg'ulotlar bilan shug'ullanib, endi uni har xil juda ham ko'p turi bor. Volunteering bilan sport, endi volontyorlik va sport bilan shug'ullanish. Men o'zim masalan universitetga kirish topshirishdan oldin universitet, ya'ni kollej, litsey davrida ham to'g'risi ozgina aktiv bo'lganman, harakat qilganman, har xil tadbirlarda qatnashgandek yo boshqa o'z ingliz tili fakultetida o'qiganman. O'sha hamma volontyorlik diplomlarimni topshirib, sportdan diplomlar bor edi. Yoshligidagi ularni ham topshirib, ya'ni Umid opa bilan maslahat qilib juda ham katta yordam bo'lgan deb o'ylayman. Eng asosiy, eng katta yordam bu mana shu diplom sertifikatlar universitetga kirishga. Ana undan keyin statement of purpose, motivation letter desa ham bo'ladi, uni keyin aytamiz. Undan keyingisi men maslahat bergan bo'lardim research. Research deganda odam qanaqa universitetda, qaysi fakultetlarda o'qishdi, masalan, tushunadi. Lekin odam oldin o'zini anglab olishini men masalan maslahat bergan bo'lardim yoshlarga. Ba'zi yoshlar o'zimizni Gulistondan yoki tanishlar Telegramdan chiqishadi. Aka, litseyni bitiryapman, o'qimoqchiman, ishlash jonga tegdi, ertaga kelajagimni ko'rolmayapman, qanday bo'ladi degan savollar bilan. Nimaga qiziqasan desa, odam nimaga qiziqishini o'zi bilmaydi-da. Nimaga bilmayman, ish qilib o'qigim kelyapti-da, deydi bo'ldi. Boshqa gap yo'q. Shuning uchun o'zi o'tirib odam endi har xil psixologlar bilan gaplashadim. Men bu borada ya'ni mutaxassis emasman-da aka. Research qilib o'zi odam nima bilan shug'ullanishni xohlaydi kelajakda, o'zini xarakterini oldini anglab, o'ziligini anglab, kimman o'zi, nima qilsam, qaysi sohada men yaxshi natijalar ko'rsata olaman, qaysi sohada unchalik ko'rsata olmayman va qaysi sohada o'zim ketgim kelyapti, ya'ni hammasini bu combination qilib, oxiri o'zini tushunib olgandan keyin, undan keyingi etap universitetlar researchiga o'tadi. Agar masalan universitet Yaponiyada aytadigan bo'lsak, Yaponiya nafaqat butun dunyoda bitta yaxshi bir amaki bor, Google amaki degan. Shu Google dan kirib, nima informatsiya endi hozir yozsa chiqib keladi. Agar lekin Yaponiyada o'qimoqchi bo'ladigan ukalarimiz, singillarimiz bo'lsa, ular ya'ni juda ham bir omadli inson deb hisoblayman, chunki nima desa bo'ladi, bir Jo'rabek aka o'zingiz qayerdadir o'qib qoldim, bir intervyu bergan ekansiz, ya'ni O'zbekistonda hali o'zbeklar, ya'ni Yaponiyada diaspora bo'lib hali shakllanmagan degan bir gapingizni. Ya'ni men o'ylayman, bunga ham ozgina vaqt qoldi. Lekin masalan Koreyada o'rtoqlarim bor, Amerikada o'rtoqlarim bor. Yaponiyada yashayotgan o'zbeklarchalik inoq, axil, yaxshilikka moyil o'zbeklar yo'q aka hech qayerda. Mana men qo'pol qilib aytganda javob beraman deydi-yu. Boshqa joyda ko'rmaganman-da. Masalan, shu narsani ham ko'p yoshlarimiz o'zlari bilmagan holda endi suiiste'mol qilib qo'yishadi. Universitet masalan o'zimizning gruppaga, Yaponiyadagi o'zbeklar gruppasiga
o'qishni bitiryapman, nima maslahat berasizlar degan ya'ni postlar bo'ladi-da. O'shani o'rniga mana shu o'qishni, mana shu fakultetni bitiryapman, mana shu fakultetga qiziqishim bor, mana shu universitetni o'zim qidirib topdim, mana shunaqa imkoniyatlar bor ekan, nima deb o'ylaysizlar, mana shunga harakat qilsam nima bo'ladi degan savol уже spesifik, уже boshqacha odam hurmat bilan yondashib, yordam bergisi, javob bergisi keladigan savolda. Masalan ko'p kuzatib qolaman, o'zimizda katta-katta akalar, o'zi 2-3 ta bolasi bor-da, senpaylar, professorlar kerak bo'lsa, kommentlarda to'liq erinmasdan informatsiya beradi. Yosh, masalan, umuman o'zi tanimagan bolalarga-da gap yo'q deb yuboraman-da. U kamda endi bunaqa imkoniyatlarda, mana shu imkoniyatlardan men aytganim, yaxshi foydalanib olish kerak, suiiste'mol qilish kerak emas. Research bo'ladigan bo'lsa, endi uchinchisi endi statement of purpose. Bu narsani statement of purpose yozishga shunday Google'ga kirsangiz hamma informatsiyalar bor, lekin men o'zimni tajribamdan shu paytgacha ko'rib kelib bilgan holatlarimni aytib o'taman. Statement of purpose yozganda, ya'ni o'zimizni masalan biz o'zbek, xususan biz o'zbeklar qiladigan xatosi, ya'ni nima qiladi? O'zbekistonda ular boradi, o'qish o'quv sentrlariga boradi, IELTS bosib o'qishadi. IELTS bosib yotib olib o'qishadi, undan keyin ya'ni statement of purpose yoz deganda kirib olib turib, u statement of purpose ning ichida u o'ylashadiki, ya'ni ingliz tilimni ko'rsatdim, men show off qiladigan joy platforma deb o'ylashadi-da. Shuning uchun u yozgan ichida phrasal verblarni, collocations, yani academic words bormi, boshqami, hammasini tiqib bir, lekin bunday o'qib qarasangiz, chiroyli bir nima so'zlar yozilgan, ichida ma'no yo'q-da. Ya'ni mana shularning o'rniga shu narsalardan qochgan holda, chunki o'zimda ham bir kekim bo'lgandi, Nagoyadan endi bir tanishimiz xullas universitetda o'qib yurardim, 2-3 kursmidim, menga yozgan edi. Universitetga topshiryapman. Universitetga topshiryapman, IELTS topshirib chiqdim. Tokyo International sizlarda universitetga topshirmoqchiman, nima deysam, maslahat berasam. Yaxshi dedim, dokumentlaringni jo'nat dedim. Dokumentlaringni jo'natsang, men tekshirib beraman dedim. IELTSni necha olding desa, 7 dedi. 7 deya. Men universitetga 5.5-6 ball bilan kirgan odamman-da. Endi undan keyin endi universitetda 1 yil bazaviy polni fundament beriladi, ingliz tili 1 yil 2 yilda ancha rivojlanadi. Xususan odam harakat qilsa biz universitetda endi o'zimga ancha rivojlantirib olgan paytlarimdi. Tekshirib ko'rsam, xuddi boyagi problemada. Ma'no yo'q, matrasa yo'q, o'zini universitetda masalan nima qilmoqchi, kelajakdagi maqsadlarini, intereslarini bu fakultet bilan bog'lamaganda faqat chiroyli gaplar yozishga harakat qilgan. Men aytdim, uni o'zgartirish kerak deb yozib yubordim. Yaxshi dedi, u bola o'zgartirmadi. Yo, baribir zo'r yozganman dedi-da, topshirib yubordi, yiqildi. Bu, ya'ni men 99% masalan bilgandim-da. Endi uzr, sal gap cho'zilib ketdi-ki. Be short and specific deyapman. Agar statement of purpose yozganda qisqa va lo'nda o'z fikrlarini aniq, ya'ni aniqlab berish, menimcha bu universitetda masalan bitta siz emas, yuzlab emas, balki minglab odamlarni esseyini o'qiydida, yoqda o'tirgan. Bitta o'qiganda hook deydi-yu, krючокка o'xshab siz gapingizda ilib olmasa, o'sha shunday bitta ikkita sentensni o'qib ham musorga otib yuboraveradi-da siz narsalaringiz. Shuning uchun short and specific bo'lish kerak. Ikkinchidan siz mana shu fakultet, masalan men o'zimni oladigan bo'lsak, international relations mana shu fakultetiga nima uchun qualified, nima uchun siz ya'ni nima uchun ular sizni olish kerak degan savol keltirib berishingiz kerak. Unda уже bu yerda sizni past, ya'ni o'tmishda nima ishlar qilganingiz, qanday volontyorlik bilan qatnashganingiz, mana shunda ham juda ham kerak bo'ladi. Uchinchisi men aytgan bo'lardim va eng muhimi bu apply qilishdan oldin bitta yaxshi professor odamni ko'rsatib olish. Ya'ni kerak bo'lsa birinchi, ikkinchi pointlardan ko'ra eng muhimini men mana shu deb hisoblagan bo'lardim. Yaxshi professor odamga ko'rsatib olib, chunki mana men o'zim boshimdan o'tgan narsa borganman, Umid opa shunaqa shunaqa iltimos yordam bera olasizmi degan. Yaxshi, bor, o'zing bitta qani bitta ko'raylik, yozib kel deganlarda endi. Borganman, izlanib, Google'ga ham kirganman, boshqasiga ham kirib, polni yozib, endi ter to'kib yozib, shunday olib kelsam, shunday olganda bo'ldi, o'zingga buyursin deganlarda endi, qo'pol qilib aytgan. Ya'ni shunchalik siz hammasini harakat qiling, yozingda va bitta professional odamdan tekshirib oling va shuncha qanchalik bir hech nimani bir epla olmaydigan odamligingizni ko'rasiz. Shuning uchun bir yaxshi professional odamga tekshirib olishdan
tekshirib olmasdan, ya'ni dokumentlaringizni topshirmasligini maslahat bergan bo'lar edim. Endi bo'ladi, Jo'rabek aka, ikkinchi podcast. Yaxshi ketyaptimi aka? To'g'risini aytaring. Zo'r, menimcha yana savollar bor, keyin so'rab olamiz. Hozir bir minut. Tak. Buni aytdik. Endi shu xalqaro konferensiyalarda qatnashish. Endi qatnashish bo'yicha men to'g'risicha unaqa hozir ko'p informatsiya ham bera olmasam kerak. Asosan men o'zim bilgan, men bularning ichida o'zim apply qilib yiqilganlari bor, ichida o'tganlari bor, boshqa xato qilib qo'yganlari bor. Hammasini o'zim eslaganlarini o'tirib birma-bir yozib chiqdim. Ba'zilari Amerikada, ba'zilari Misrda, Koreyada, xullas Yevropada, Angliyada, har xil davlatlarda, Xitoygacha ham bor. Mana anglish Xitoyda. Ya'ni bular hozir endi koronadan o'zgargan bo'lishi mumkin korona paytida juda ham katta imkoniyatlar. Endi bilmasam, masalan, chet elda bor konferensiyalarga qatnashib, o'zini bilimini orttirib, yoshlar nima deydi? Ko'p-ko'plab do'stlar orttirib, bunaqa experience qilishni xohlamagan odamni o'zi bo'lmasa kerak, student o'zi bo'lmasa kerak. Bular ya'ni juda ham katta imkoniyat. I undan tashqari odam o'zi qiziqib yuraversa, to'g'risidan chiqib kelaverar ekanda aka. Masalan, World Youth Forum bo'ldimi, o'tgan yilmidi? Men o'zim qovun tushirib qo'ydim. O'xshamadi. Misrda bitta forum bor. Shunga o'xshagan ba'zi forumlar bor. Unga siz qanaqadir nima desa bo'ladi? U oddiy qilib turib, sizga ular podarka qilib berayotgan deydi. Hech qanaqa bir tekshirish, boshqa biroq sizni o'qib ham olmaydi, kutib o'tirasiz, qachon application ochiladi, ochilishi bilan shunday kirib turib apply qilib qo'yasiz. Apply qilib qo'yganingizdan keyin bo'ldi, ikki qator o'zi nima uchun kelmoqchisanmi, bir ikki qator gap yozasiz, bo'ldi. Ya'ni o'zim ko'p tanishlarimni avtomatikki o'tib ketasizda. Ya'ni o'sha joyda men participant and panelist degan joy bor edi. Participant qilmaganimda panelistga уже apply qilib qo'yganman. Bu degani u qanaqadir katta-katta professorlarga konferensiyada prezentatsiya qilishdi endi u. Uni qaytarib o'zgartirib olgunimcha application deadline yopilib qolgan. Masalan, rosa endi alam qilgan, nasib qilmagan ekan. Shunday oddiy, keyin boshqa o'rtoqlarim, boshqa tanishlarim hammasi uchib ketib borib Sharm el-Sheyxda konferensiyada studentlar bilan qatnashib, "Eh" deb alam qilib qoladi. Nasib qilmagan ekan. Xullas, men aytmoqchi bo'lganim, ya'ni qiyin deb o'ylashmasinda, shunaqa imkoniyatlar ham bo'ladi. Mana shunaqa imkoniyatlardan ya'ni maksimal darajada foydalanish kerakda. Bu yerda mana chap tomonda ko'rsangiz, konferensiya nomlarini yozganman. Ikkinchisida veb-saytlar, ya'ni men o'zim foydalangan, kirgan, ko'rgan, qatnashgan 4 ta asosiy veb-sayt. Va endi bulardan o'zi kirib chiqaversangiz, linkdan linkga ulanib ketaveradi, boshqa veb-saytlarga o'tib, yaxshi-yaxshi imkoniyatlardan foydalansa bo'ladi. Xullas, endi uchinchi qismga o'tamiz. Bu xalqaro kompaniyada ishlamoqchi bo'lgan talabalarga tavsiyalar. Bu asosiy qismlardan bittasini boya aytganim bo'yicha pre and after, oldingi va undan keyingi, ya'ni ishga kirishdan keyingi jarayonlar haqida to'g'riroq gapirib o'taman. Birinchi men maslahat bergan bo'lardim, oddiy endi ishga kirgan shinsotsi shayin sifatida agar universitetda o'qib yurgan paytlaringizda eng muhim narsa bu yapon tili va ingliz tili. Nima uchun birinchi yapon tili, keyin ingliz tili demadim? Endi hozir men o'ylaymanki, ya'ni raqobat bardoshlik deydimi? Juda ham hozir Yaponiya marketi juda ham katta, ya'ni korona sababli undan ham oshib ketdi. Agar siz ming yapon tilini baribir yaxshi o'rganganingiz bilan ya'ni bir nima desa bo'ladi, bizni o'zimizni kamchiligimiz na yapon tilida nativmiz, na ingliz tilida nativmizda. Yapon tilini zo'r yuborvormaysizmi? O'rganganingiz bilan baribir yaponchalik bilmaysiz-ku, aka. Ingliz tilini mayli zo'r o'qiganingiz bilan ingliz tilida ham nativ bo'la olmaysiz-da. Agar ular sizni yapon tilingizga olib qaraydigan bo'lsa, ular boradi-da bitta yaxshi yaponni kandidatni oladi, ishga qo'yadi. Siz kerak emassiz-da. Agar siz yapon tilini yaxshi bilib turib, ingliz tilingiz ham slabiy bo'ladigan bo'lsa, undan ko'ra hozir TOEIC o'qiyotgan, TOEIC'dan kamida 800 urayotgan yaponlar ko'p-da, juda ham. Sizni olmaydi-da, ular yana yutib ketadi.
yapon tili va inglizchasini ozgina bilgan yapon yutib ketadi. Shuning uchun, ya'ni nima deydi, vijvat qilish uchun bir yashab qolish uchun bunaqa raqobatda men o'ylaymanki, yapon tili va ingliz tilini eng birinchi bo'lib rivojlantirish kerak. Undan keyin endi o'zingizni shu universitet 4 yil, 4 yillik universitet davomida CV'laringizga yozsa bo'ladigan bir nima deydi, pichoq qilinadigan aktivitetlar qilish kerak. Bu birinchisi, eng birinchisi mana volontyorlikni qo'ydim. Undan keyingisi konferensiya, forum va universitet universitetdagi har xil activities bo'lishi mumkin. Endi volontyorlikka eng birinchisi ahamiyat berilgan, endi Jo'rabek aka bu yerdagi siz va katta senpai akalar mendan yaxshi bilishadi, to'g'risi. Bu yerda ishga kirishdan oldin yaponlar nima ishlar qilib yurgan, qanaqa volontyorlik bilan shug'ullangan yoki universitetda prostatdagi borib kelib turib qatnab yurgan odam bo'lganmi, tipichni student bo'lganmi, bu bilan asosan u o'tmishi bilan qiziqadi-da HR departamentda ishlaydigan odamlar, chunki hamma ham kelib turib qo'pol qilib aytganda vala qilaveradi-da intervyuga kelganda. Men ishga kirsam unaq qilaman, ishga kirsam unaq qilaman. Xo'p, o'shanga nima qilib kelgansan? Qani nima bor? Nima produktang bor? Mana shu ovqat bizga pishirib berishingga degan savol bo'ladi-da. Shuning uchun ya'ni ko'p yaponlarda ham, o'zimiz o'zbeklarda ham ko'p ko'raman. Universitet davomida faqat endi bu achiq haqiqat. Faqatgina darsga qatnashib yurishadi, u yerda bosishadi, kombinini bosishadi, irashaymasak bo'ladi bu yog'i. Undan keyin ishga kiraman deganda na yapon tili bor, na ingliz tili bor. Biroq konferensiya forumda qatnashmagan, volontyorlik qilmagan, keyin bosh qotib o'tiradi. Endi O'zbekistonga qaytib kelsammikan yoki yana ochig'ini aytaman, endi ba'zi masalan o'zimiz bir do'stlar bo'lardi, vizasini cho'zdirish uchun masalan universitetda ataylab yiqilishar, kursdan kursga qolishar. Kreditdan ataylab kredit olmaydi, kam kredit olgandan keyin o'sha semestrdan yiqiladi. Semestrdan yiqilgandan keyin boradi, shu semestrda o'qib qolmadim deb turib, ya'ni Newcom vizasini cho'zib beraveradi, umr o'taveradi-da. Endi ochiq haqiqat gapiribman, ismlarini kimligini aytayotganim yo'q-ku. Shunaqa har xil yaxshi odamlar ular ham, har xil fikrdagi insonlar bor. Undan keyingisi improve your personal skills deb yozganman. Birinchisi leadership, teamwork and communication. Ya'ni liderlik men hozir o'zimdan kelib chiqqan holda aytgan bo'lardim. Bu leadership skills degan narsa sizga ishga kirib olguningizgacha bo'lgan jarayonni juda ham yengillashtirib beradi, juda ham osonlashtirib beradi. A teamwork esa ishga kirib olgandan keyin, ya'ni teamwork communication ishga kirib olgandan keyin. Nimagaki oddiy misol aytaylik, universitet nima deydi? Job hunting paytida ish qidirayotgan paytingizda grup senko bo'ladi masalan-da, grupda tanlash. Bitta kattaroq kompaniyaga borsangiz, masalan aytaylik bir 80 kishi 100 ta talaba o'tiradi-da, 10 ta 10 kishi 10 kishi qilib turib 10 ta gruppaga bo'ladi, grup senko bo'ladi. Unda sizga leadership skill kerak bo'ladi-da. Bu leadership skill deganda faqat turib mahmadonalik ko'proq gapirish, bu odamni ko'ziga tashlanish, taqo o'zini ko'rsatish emasda. Leadership deganda endi nima deydi, o'z nomi bilan boshliq emas, liderda endi. Eshitib, birovni fikrini oldin chanto eshitib, undan keyin shunga yarasha ответ qaytarib, ya'ni uni ichiga masalan body contact kirib ketadi, ya'ni body language, eye contact kirib ketadi, hammasini umaku yaxshi olib borgan holda. Ya'ni o'sha jinjibudagilar ham shu narsalarga ahamiyat beradi, chunki men hozir ishlayotgan kompaniyamda ishga kirganda birinchi grup senko bo'lgan. Oldin grup senkodan o'tganman, ya'ni juda ham ko'plab odamlar yiqilgandi. Mana shuning uchun leadership skills'ni rivojlantirish uchun, buni rivojlantirish uchun mana shu konferensiya forumlarida qatnashish juda ham katta foyda beradi-da. Undan keyin shu teamwork communications. Endi ikkinchi after partiga o'tadigan bo'lsak, qismiga har doim yodingizda tutadigan narsa bu, hozir ochig'i nima deydi, men bosib o'tgan yo'lda bir 15 yil oldin bosib o'tgan akalar bordi, endi shularni oldida menga gapirish biroz noqulay bo'lyapti. Lekin siz unga e'tibor bermasangiz ham bo'ladi, chunki sizda asosiy eshitadiganlar O'zbekistondan ham eshitadi. Kimana Facebookda hozir layiq bo'lyapti, shuning uchun bu akalarimiz bizlar ham o'rganamiz, akalarimizdan yana savollari ham bor menimcha, shuning uchun bemalol. Shon akamiz ham qo'yibdi.
Xullas rahmat aka, bo'ldi ketdik bo'lmasam. Endi Shinso shayin sifatida men birinchi, ya'ni odamga yashash uchun nima kerak bo'ladi deydigan bo'lsak, bu suv va havoda, ya'ni punctuality, ya'ni jikan mamuru punctualnessda xullas aka, punctualness nima deydi? Suv va havodagi Yaponiyada yashash uchun muhim. Masalan, biz men hozir ishlayotgan kompaniyamda 9:15 ish boshlanadi. 6 kechki 6:15 da iş tugaydi. Lekin masalan 9:15 da bors. Kerak bo'lsa 9:10 da borsangiz ham, 9:10 da boradigan bo'lsangiz ham sizga ozgina pretenziya bo'lishi mumkin. Endi bu hozir men aytib berayotgan iminda mana shu qismida men bu narsani o'zim nima desa bo'ladi. Ko'pi o'zim erisha olganlarim emas, o'zim erisha olmasdan pand yeganlarim haqida gapirib beraman-da. Ya'ni masalan o'zim ko'pincha 15 da boshlanadimi, soat 12 da 13 da yugurib kirib kelardimda, kompyuterimni tez ochib qilardim. Oxiri bir kun liftda bucho bilan ani o'qib qoldik. Abdurasan ismi giri-giridan deyapti-da. O'zi aytyapti-da, sen har doim oxiriga tirab kelasan-a deyapti. Nima deyishni bilmaganman. Soda istib olganman endi o'shanda. Endi juda ham ko'zga yomon ko'rinib qoladi. Ertaga carry yap qilishga ham juda ham ta'sir bo'ladi. Punktualni bo'lish degan o'z vaqtida emas, o'z vaqtidan oldin kelib, ya'ni o'z vaqtidan keyinroq qanchalik oldin kelib, qanchalik keyinroq ketsangiz, yaponlar hurmatiga sazovor bo'lasiz. Endi ikkinchisi bu Horenso bo'ladi. Ikkinchi Horenso Hokoku Rennaku Sodan deyiladi. Birinchi report qilish, undan keyin kontaktda bo'lish, joshilar bilan, boshliqlar bilan va oxirgisi Sodan advice qilish, maslahatlashish. Ya'ni nima qilishingizdan oldin biror bir qanaqa news bo'ladimi, biror bir qadam tashlashingizdan oldin, ayniqsa Shinsot shayin sifatida hokuk qilib borish kerak, report qilish kerak. Mana shu ishni qilyapman, mana shu ishni qildim, mana shunaqa rezultati bo'ldi va undan keyin mana shunaqa ishlar qilib boraman degan. Undan keyin Rennaku shuning ichiga kirib ketadi va Sodan. Har bitta endi juda ham maydalashib ketish kerak emas-u, lekin har bitta boradigan, ya'ni dajina agar pointlar bo'ladigan bo'lsa, boshliqlar bilan maslahatlashib borish kerak. Bu Horenso masalan juda ham muhim masala. Biz uni men ishlayotgan joyda har oyda masalan bitta Getsuji meeting bo'ladigan bo'lsa, polni atchot bo'ladi. Qanaqa jisseki bo'ldi, kim qanaqa hissa qo'shdi, nima bo'ldi. Undan keyin, ya'ni feedback bo'ladi. Feedback mendan. O'zini har bitta odamni o'z joshisi bo'ladi, boshlig'i o'ziga tanto qilingan. O'sha mendan qiladi har oyda oxirida. Keyin har bitta yoki ikkita task beradi. Ayniqsa mana Shinso shayin sifatida menga ko'pincha Horenso, ya'ni nima desa bo'ladi, poruchenie oldim. Horenso umaku dekitinay dedi, Horenso yaxshi qila olmayapsan, keyingi safar yana gambatti dedi. Keyingi oyga mana shuni ana o'qib beradi. Nima desa bo'ladi, task qilib beradi. Keyingi oy faqat Horensoga ana qilib, shu chu qilib ketaverasiz. Uning uchinchisi eng muhimlaridan bittasi, ya'ni behavior bilan result qilganman. Kodo bilan jisseki masalasi. Menga masalan jichoy ham ko'p aytgan, buchoy ham boshliqlar ham ko'p aytadi mendan qilganimizni. Hozir sen Shinsotsu endi ishga kirgan odam sifatida birov sendan jisseki so'ramaydi. Qancha narsa, ya'ni men hozir egoman bu, agar ishlayapman deb aytish joiz bo'lsa, sen nech pulga sotding, qancha foyda bo'ldi, reki qanaqa bo'ldi, nima sen unda qanaqa nima deydi, aktivitetlar qilding, birov sendan so'ramaydi. Senga faqat buyruq beradi, shu narsani bajarasan, lekin hozir sen eng bir yilda ahamiyat berishing bo'lgan kerak bo'lgan narsa bu sen o'zing poveden'ingga qara, xulq-atvoring qanaqa, kim bilan qanaqa gaplashyapsan, qanchalik jikan ma'muri bo'lyapti, kimga qanaqa javob beryapsan, hammasini to'g'risi men o'zim shu joyda ko'p qovunchirib qo'yganman. Ya'ni nimagaki o'zim xarakterimni ozgina sal narsaga nima deydi, jahl qilib qo'yadigan, sal tez jahl qilib yuboradigan odatim bor-da endi o'zimni. Shu joydan ko'p pand yeganman. Ishga endi kiradigan odamlarga maslahat beradigan bo'lsam, shu be patient deb yozmoqchi edim, buyoqqa ichiga kirib ketadi deb yozmadim. Sabrli bo'lish kerak. Sabrli bo'ling. Agar masalan orada misunderstanding bo'ladi, tushunmovchilik bo'ladi, masalan boshlig'i sizni noto'g'ri tushunib qolishi mumkin, o'shanda xo'p deb turib endi shu narsadan o'tib ketish kerak-da. Agar ja bo'lmay ketsa ham, lekin nima deydi, oxiri
biz endi insonmiz-ku, robotmasmiz. Oxirida nima deydi? Xo'p-xo'p ichi deb turib ichingizga yig'ib yuraverganingizdan keyin baqqatsi bo'lish ham yomonda u. Birdaniga odam xo'p-xo'p deb turib bir bo'lganda portlab borishi ham juda ham nima desa bo'ladi. Menda bir marta bo'lgan, shuning uchun ya'ni o'zim maslahat beribman. Nima qiling? Stress qaysho bo'ladigan, stressdan o'zingizni chiqaradigan ashula ishlasizmi, ko'chalarga aylanib, tog'larga aylanib kelasizmi? Agar masalan sport bilan shug'ullanib, misho ko'rasizmi? Ja yordam bermasa bir print out qilib oling, buchoqni boshlig'ingizning rasmini printdan chiqarib olingda, shu mishobga yopishtirib shaqillating. Masalanda endi uzr sal. Abdulloh, shu yerda men juda ham kerakli ma'lumotni aytib o'tishingizni ta'kidlamoqchi edim, ya'ni be punctual deganiga strategiyasi o'sha vaqtida emas, vaqtidan oldinroq deyapsiz. Shunday, shunday. O'zini vaqtida tugatib emas, keyinroq tugating. Bu juda ham Yaponiyaga xoslik. Yana bitta Horenso deganingiz ham bu ham o'sha Yaponiya bir rivojlangan davlat desak ham o'ziga xosligi Yaponiyaning madaniyati. Behavior deganingizga result deyapsiz. Ko'proq Amerika, Yevropalarda natijaga ko'proq qarashadi. Natija bo'lmasa haydavorishadi, lekin Yaponiyada o'sha jarayonga ko'proq qarashadi. Shunday. Shu nuqtai nazardan juda ham kerakli narsalarni aytasiz deb aytmoqchi edim. Rahmat aka, rahmat. Xuddi to'g'ri aytdingiz. Mana masalan, amerikanski yo boshqa kompaniyalarda agar ishga kiradigan bo'lsangiz, men o'zim boshimni o'tkazganman, o'tkazmaganman. Ko'p akalar aytishadi. Siz agar kerak bo'lmay qolsangiz, xohlagan paytda sizning ishdan bo'shatib yuborishga haqqi bor-da. Endi Yaponiyani yaxshi tarafi shu, sizni o'zidan o'zi hech qachon katta xato qilmasangiz, biror bir shippay qilmasangiz, fail qilmasangiz, sizni bo'shatib yuborishga umuman haqqi yo'q. Eng kamida karyerangiz ko'tarilmasdan eng kamida oddiy ishchi bo'lib turib, hech kimga yoqmasangiz ham ishlab yurishga haqqingiz bor. Shuning uchun ular eng shinso shayin sifatida hali yosh bola sifatida ko'rib, polniy sizni tarbiyalashadi. Xullas shunaqa gaplar. Undan keyin to'rtinchisi bu everybody makes mistakes. Bu hamma ham xato qiladi. Xato qilishga qo'rqish kerak emas. Masalan, o'zimizda men nima deydi, ozgina ochiq bo'lganim uchunmi, o'zimizni boshliqlar bilan ham atrofimdagilar hayron qoladi. Men bemalol gaplashib yuraman-da. Masalan, shinsot shayinlar uchun har yili yarim yilda bitta yig'ilish bo'ladi. Yarim yilda bitta yig'ilish bo'ladi-da. E Abdurasan ne dedi? Mo bitiram pokmeru kedoni, mo mada shinsot shayinda qarana deb qo'yadi-da. Ya'ni to'g'ri, o'zingni tutishlaringdan o'tishing kerak deydi. Masalan, o'zingni tutishingdan veteranga o'xshaysan, lekin shinsotchisan. Xullas, ramkangda yuraver degan gaplar qilishadi-da endi. Shuning uchun atrofimdagi ko'p, ya'ni dokilarim, men bilan birga ishga kirganlar, dedi, ko'ryaptir donor qana, dedim, yatti mitra vakaro deyman-da. Oldin Yapon kompaniyada ishlayapsiz-ku, kechiriladi-da, juda ham ko'p xatolar, ayniqsa mana shinsot shayin paytida. Xullas, men o'ylaymanki, xato qilib olish paytida iloji boricha ertaga o'sha xatoni qilmasdan biror bir lavozim egasi bo'lgandan keyin qilsangiz, uje juda ham yomon imij bo'ladi deb o'ylayman. Va oxirgisi, stay humble, kamtar bo'ling. Menga o'xshab maqtanchoq bo'lmang ishxonada. Bilasiz, endi yaponlar nima desa bo'ladi. Juda ham kamtar, o'zini bor skillarini ham endi iloji boricha yo'q. Endi menimcha joyi bo'ladimi deyman-da aka. Joyiga qarab turib, men shu ko'p joylarda masalan ba'zi joylar bo'ladi, siz o'zingizda bor narsani, o'zingiz erishgan narsalarni aytmasangiz, u ko'p narsadan quruq qolib ketadigan joylar bo'ladi-da. Ba'zi joylarda naborot sonni ko'tanay des deb turib, endi bunday kamtarlik qilib qo'yish kerak bo'ladi. Nima deydi u? Uje bu farosatda. Ozgina farosatni ishlatib, qaysi joyda kamtarlik qilish kerak, qaysi joyda aytish kerak, qaysi joyda maqtanish kerak degan narsalarga menimcha ahamiyat berish kerak. Endi undan keyin va menimcha Abdulloh, Abdulloh. Assalomu alaykum. Bir nima bo'lyapti? Ya'ni O'zbekistondan ham nimalar ko'rishyapti, deng? Aha. Shunga iltimos qilishyapti, agar iloji bo'lsa, yaponcha so'zlarda yoniga ozgina inglizchasi nima yoki masalan o'zbekchasini ham qo'shib aytib o'tsangiz, menimcha tushunarli bo'ladi deb o'ylayman-da. To'g'ri, asosan auditoriya bu nima uchun? Yaponiyada ish qidirayotganlar uchun, lekin eshitayotganlar uchun ham yanada qiziqarli, yanada foydali bo'ladi deb o'ylayman. Rahmat. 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 Uzr, lekin iloji boricha endi harakat qildim. Yo'q, siz tushunaman. Menda ham bo'ladi shunga. Endi prosta hali remind dedi. O'zi nima deydi, asosiy qismimiz, ya'ni mana shu yapon tilini aralashtirib gapiradigan qismlar to'g'risi tugab qoldi-da.
Shunga endi agar biror savollar bo'lsa, bu so'z qaysi nima deb so'raydigan bo'lsa, xudo xolasi bu yerda tushuntirib beramiz. Endi to'g'risi bu yerda asosiy bilmadim, ko'p gapirib olmay, ya'ni menimcha o'rtacha bir soat vaqt ajratiladi endi. Meni fikrim bo'yicha endi oxirgi qismida men o'zimdan tushungan, o'zim shu paytgacha tushunib yetgan narsalar haqida gapirib o'tmoqchiman. Opportunities do not happen, you create them degan gap. Ya'ni imkoniyatlar hech qachon sizga o'zidan-o'zi kelib qo'lingizga paq etib tushib qolmaydi. Siz o'z imkoniyatlaringizni o'zingiz uchun o'ziz yasashingizga to'g'ri keladi. Endi shu joyda nima deydi, manzur tutasizlar, masalan o'zim haqimda bir gapirib o'tmoqchiman. Shu to'p nimaga? O'zimiz tengdoshlarga, mendan kichkina ukalarga, singillarga motivatsiya bo'lsin deb. Shu ba'zida bir ikkita ukaxonlar masalan yozib qoladi, aka o'qimoqchiman lekin pulim yo'q. O'qimoqchiman lekin pulim yo'q. Senga o'xshagan deyman, o'qimoqchiman pulim yo'q deydigan odamlar mingtada, lekin harakat qiladiganlar kam deyman-da. Masalan men o'zim universitetga topshirganman, milliy universitetga. Pas bo'ladi deishganiga endi rus tilida yevropeyskiy potokka topshirganman Enyazga. 168 ball bilan kontrakt kelmagan olmaganman-da. O'sha payt juda ham ko'tarilib ketgan, bu yerda katta-katta o'yinlar bo'lib ketgan ichkarida. O'sha vaqtda o'zida meni yaqin birga o'qigan do'stlarim, tanishlarim Guliston Davlat universitetiga 161 ball bilan birinchi grantga kirishgandi. O'shanda to'g'risi juda ham alam qilgan. Rostdan alam qilgan. Endi nima bo'ldi? Bu yerdan masalan nima desa bo'ladi? Ishonchini oqla olmadim, uydagilarda unaqa ko'p stresslar bo'lgan. Undan keyin, ya'ni O'zbekistonda men ochig'ini aytadigan bo'lsam, men perspektiva ko'rmaganman. Ya'ni o'qiganim bilan qayerda o'qiyman, nima qilaman? Ko'p o'qiganlar masalan o'qishni bitirib ham chet elga ketishyapti boshqa deb turib, chet elga ketish uchun lekin menda pul yo'q edi. Menda sharoit yo'q edi, nima qilaman deb turib, oxiri o'sha o'zimga fundament qilaman deb turib, Dubayga ishlashga harakat qildim. Dubayga topshirdim, har xil otellarga 3-4 joydan offer oldim. Oxiri bitta Qatarda, Dohada, Kempinski degan bitta katta zo'r otel ekan. O'sha yerdan, ya'ni offer oldim. Ozgina kutib qoldim. Ozgina kutibman, viza chiqmayapti-da. Endi ochilishiga tayyorlashyapti ekan. Endi bu yerda nima deydi? Allah has the best timing deydi-ku. Endi Alloh biladi-da, qaysi vaqt nimani to'g'irlab qo'yishdi. Kutdim, chiqmadi. Bu yerdan Yaponiya varianti chiqib qoldi xullas. Imini shu Yaponiya varianti chiqqandan keyin bu odam Qatarda shunday vizani chiqarib o'tiribdi-da menga. Endi kechirasan deb turib ularga atkaz berganman. Bu yerda Nagoyada Shinji Kamiyama degan bir senseyimiz bor. O'sha bizga bu yerdagi bir qarindosh akam yaqin men shu inson sababchi bo'lgan Islom akam degan Nagoyada shu odam chaqirtirgan xullas. Shu odam chaqirtirib nima qanaqa shart bilan hozir endi bunaqa shartlar topish qiyin. O'zi keladi. O'zi o'qib noldan boshidan mayli pul bermaydi. O'zi o'qib noldan ishlab, ham o'qib ham ishlab shu pulni to'laydi deb turib bizga mana shunday shans bergan. Endi undan keyin nima qilganman? Kelishga men ochig'ini aytsam, birdaniga bo'lib qolgan, biletga ham pulim yo'q edi. Biletga ham o'sha payt birdan bo'lib qolgani uchun tuday abratni 1200 dollarmidi, shunaqa edi. Karinerdan olganman. Bu yerda onam yugur qilib kimdandir 1200 dollar topib kelgan. Juda ham o'sha paytlari endi ochiq aytaman, juda ham og'ir paytlar edi. 1200 dollar qarz olib turib, ertasi kuni uchib ketishim kerak. Tog'am 100 dollar, rahmatli tog'am 100 dollar, ammam 100 dollar bergan. Yo, 50 dollar. Xullas Yaponiyaga 100 dollar bilan kirib kelganman aka. Yaponiyaga masalan 100 dollar pul bilan kirib kelganman. Bir Roshandagi o'rtog'im bor, mana agar kuzatib turgan bo'lsa, o'zi u ham biladi. 2 hafta masalan 3 hafta nima deydi, faqat choy ichganmizda aka. Ochig'ini aytaman, mubolag'a qilmayapman. 2 hafta, 3 hafta orada haftada 1-2 o'sha akam uyiga taklif qilardi, xursand bo'lardiga, ovqatimizga hozir deb turib borib ovqat yeb, paka ishga kirib, ya'ni kebobga ishga kirganman, keyin joylashib ketguncha-da. Men aytmoqchi bo'lganim, ya'ni hech qachon odam shans o'zi qidiradi. Agar masalan men shu Yaponiyaga shans chiqmagan holatda men hozir Qatarga yoki Dubayga ishga ketgan bo'lardim. Bir yil yoki 2 yil ishlab yaxshilab, hatto eng kamida kontraktimga pul ishlab qaytib kelib, undan keyin boshqa universitetga, boshqa davlatlarga topshirgan bo'lardim. Ya'ni hech qachon kech emasdi, demoqchimanki, ba'zim hozir masalan o'zimni tanishlarim ichida 88, 89-yil insonlarni bilaman aka.
Rossiyalarda ishlab yurishgan, boshqa davlatlarda ishlab 2ta 3ta bolali bo'lgan, oxiri tushunib yetgan na ingliz tilini biladi hozir, na yapon tilini biladi. Baribir qanaqadir karyera qilib turib, qilmasam bo'lmas ekan deb turib 30 dan o'tgandan keyin tushunib, mana Yaponiyaga hozir Nihongo Gakkodan boshlanayotgan odamlar bor-da. Ya'ni yoshlarga aytmoqchi bo'lganim, asosan to'g'risi ota-onasidan katta support umid qila olmaydigan yoshlarga men motivatsiya sifatida aytmoqchiman. Hech qachon kechmas. Bir yil ishlaysizmi, pulingiz yo'qmi, boring ishlang. Pulingiz yo'qmi, ingliz tilini o'rganing asosan. Boringda boshqa davlatlarda ishla, bir yil ikki yil sabr qilib, undan keyin qiling. Shunda ham siz 22, 20 yoshda emas, 22 yoshda yetib kelarsiz, 23 yoshda yetib kelarsiz. Lekin hozir qarang, 32 yoshda Yaponiyaga kelib turib, 2 ta 3 ta bolasi bilan tirikchilik qilishim kerak deb Nihon Gakkoda o'qib yurgan bolalar bu. O'shalar bilan solishtiring, ana katta motivatsiya bo'ladi. Undan keyin masalan, agar Yaponiyada ishlab yurgan o'zbeklarga, Yaponiyada ishlaydigan tengdosh ukalarga ham maslahat bermoqchiman. Men o'zim ham masalan u yerda ishlaganman aka. O'zim ham kombinida ishlaganmanda. Ko'p masalan 4 yilda 4 yil degani agar average oladigan bo'lsak, mayli 60-70 yil emas, Alloh umrimiz uzoq qilsinda 80 yil yashaymiz deb hisob oladigan bo'lsak, 80 yilda bu 20 dan bir qismi ekan 4 yil. 20 dan bir qismi 4 yil mana Yaponiyaga kelib oldingizmi? Yaponiyaga keldingiz, shunday harakat qiling, ota-onangizga tushuntiring, otajon, onajon, men Yaponiyaga o'qishga keldim. Ya'ni ertaga sizlarni kresloda o'tirib, nepilnaya robota deydi-ku, bir qora ishchi bo'lmagan holda farzandlaringizga, nevaralaringizga yaxshi imkoniyat yaratib berish uchun men hozir o'qiydigan paytim. 4 yil to'g'ri, hozir masalan aytadida, nima qilyapsiz? O'qimaysizmi, biror joyga qatnashmaysizmi, boshqa qilmaysizmi desam, yo, aka u yerda bosish kerak. Nimaga desam, dadangga bitta mashina olib bermoqchiman. Xo'p, ota-ona uchun agar mana logichni o'ylab qaraydigan bo'lsangiz, ota-ona uchun, ota-ona uchun eng muhimi nima? Eng muhimi bu farzandni, ya'ni kamol topishi, farzandni baxtli bo'lishi, ya'ni ma'lum bir vaqt ichida, period ichida emas, ya'ni butun bir hayoti davomida. Xo'p, mayli siz harakat qildingiz, universitet davringizda xo'p, o'zingizni ham o'zingizni kontraktingizga ishlab bosib, ishlab to'layapsiz, lekin universitetdan bir nima o'rganmayapsiz. Oxiri 3 yil 4 yil universitet deganda bosib harakat qildingizda, dadangizga bitta jentra bilan, Lacetti bilan chiqib keldingiz. Ishto, undan keyin nima bo'ladi? Kallada hech nima yo'q. Na bir ko'rsata oladigan universitet bo'pti, O'zbekistonga qaytib borgan taqdiringizda ham Yaponiyada nima qilding desa, dadamga jentra olib berdim demaysiz-ku. Na yapon tilini bilasiz, na ingliz tilini bilasiz. Maqtana oladigan hech nimangiz yo'qda. Ya'ni undan keyin bo'pti, jentrani ham olib berdingiz deylik. Undan keyin nima bo'ladi? Ya'ni siz ota-onangizning ko'zida yana qora ishchi bo'lib davom etaverasiz, bo'pti, ota-onangiz jentra deyveradi. Lekin mana shu ota-onangizga mana shu jentra tatidimi degan savol bor-da. Bir umr siz farzandlaringiz ko'zida ham qora ishchi, undan keyin ya'ni bir bor-ku bizda o'zbeklarda, O'zbekistonda masalan bir tipichni kangaykata deydi, ha, bolamni o'qitaman, bola, hamma bolasini o'qitadi-da. Hamma bolasini o'qitadi, o'zi o'qimaydi. Ya'ni siz shunday qilingki, bolamni o'qitadigan emas, o'zingiz o'qiydigan, undan keyin o'zingizni soyangizda bolangiz shtob kelmasin, biror bir davlatga qora ishchi bo'lib turib, ertaga imkoniyat qidirib yurmas. Mana shunaqa savol, mana shunaqa gaplar aka. Uzr sal berilib ketgan bo'lishi mumkin. To'g'risi, bu temada nima deydi, ozgina passionate ancha nima deydi, anon bilan gapiraman-da. To'g'ri gapni aytyapsiz. Uzr aka. Ko'p kishini boshda o'tayotgan, ko'p kishini ko'nglidagi gapni aytdingiz. Shunday aka, ya'ni shunaqa zamonda yashayapmizki, faqatgina bunaqa bahona topish uchun pulim bo'lmayapti, harakat qilolmayapman, bo'lmayapman degan bahonalar bu aka. Masalan, men o'zim ham ya'ni shu ishlarda ishlaganman, ishlang, ishlamang emas, lekin ya'ni short term bir baxtli, ozgina bir qisqa muddatda baxtli o'zingizni his qilish uchun butun bir umringizni ya'ni zoya ketkizib yubormang degan gapda aka. Ya'ni shu bilan aytmoqchi bo'lgan gaplarim tugadi. Agar qanaqadir savol-javoblar bo'lsa, agar kamchiliklar bo'lsa, akalarimiz, opalarimizdan iltimos qilaman to'ldirib ketishlarini. Agar uzr so'rayman, qaysi joyda noto'g'ri ma'lumot, noto'g'ri informatsiya bergan bo'lsam. Kattakon rahmat, Abdulloh. Bugun yaxshi, kerakli ma'lumotlarni aytdingiz deb o'ylayman. Barchaga ham foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar demak, qatnashuvchilar, agar savollaringiz bo'lsa, agar qo'lni ko'tarish tugmasi yoki o'sha kommentariyada yozib qoldirishlaringiz mumkin. Birinchi savol allaqachon ketdi, mana chatda shuni o'qiyman hozir. Assalomu alaykum, men Immunity universitetida o'qiyman, dasturlashga qiziqaman. Yaponiya universitetiga scholarship yutib olish imkoniyatim bormi menda, deyapti.
Amity Üniversitesi menimçe bu Toshkent'dagi. Amity bo'lsa kerak, Amity. Amity, ha. Amity. Ana o'sha Toshkentda ochilgan IT universiteti bo'lsa kerak. Ha, ikkita o'rtoqlarim ham o'qishadi shu universitetda. Endi Yaponiyada grant yutib olish imkoniyatingiz bilmadim, sizni ilm darajangizga, bilim darajangizga bog'liq deb o'ylayman. Ingliz tilingiz masalan iloji borishi balan 7 kamida 7.5 masalan 8 ballar oladigan bo'lsangiz, ya'ni men bu yerda ochig'ini aytaman, o'zimiz universitetdan bolalar ham kutib turgan bo'lishi mumkin. Biz universitetda Tokyo International University degan joyda, ya'ni o'zbeklarga meni kuzatishim bo'yicha bitta standart ani qo'yib qo'yilgan. Scholarship tizimi qo'yib qo'yilgan. Farqi yo'q, siz u Einstein bo'lib kirasizmi, boshqa bo'lib kirasizmi, 30% scholarship sizga berishadi. Boshqa masalan ikkita taxminan bir ikkita o'zbekni bilaman. Ularim birinchi kelgan qaldirg'ochlardan, ba'zi bittasi 80%, bittasi 100% yutgan. Undan keyin odamni masalan eshitmadim 50 yoki 70% olgan. Ya'ni biz universitetdan kelib chiqqan holda aytibman. Boshqa universitetlar masalan EPU'da, lekin ko'p universitetlar, ko'p talabalar o'zini backgrounddagi achievements dedi-yu, oldin 60'dagi erishgan narsalari va yaxshi yozgan motivation letterlari bilan 100% menimcha qiyin bo'lishi mumkin. Yo'q deganda 50%, 70% grant bilan yutasiz, yana o'sha gap, ozgina baribir sarmoya kerak bo'ladi. Kelib o'qishni o'zingizni qo'lga olish uchun undan keyin vaqt nima deydi, bir vaqt o'zida ham o'qish, ham ishni davom ettirasiz. Shu. Rahmat javob uchun. Demak, agar tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, yana qo'shimcha savol bo'lsa, yana yozishlaringiz mumkin. Davron degan kishi savoli borga o'xshab ko'rinyapti. Mikrofoningizni agar nima deydi, gapirish imkoniyati bo'lmasa, agar yozib qoldirishingiz mumkin savollaringizni. Abdulloh, menda savol bor edi. O'sha o'qish davomida ko'proq volontyorlik ishlari bilan shug'ullanish kerak deb aytib o'tdingiz. Shunday. Qanaqa masalan, men volontyorlik bilan shug'ullanishda siz maqsad berasiz yoki o'zingiz shug'ullangansiz? Shu haqda ham avvalroq to'xtalib o'tsangiz. Ha, masalan men bu yerda endi prezentatsiyada yozmadim. Asosan o'qituvchilar bilan endi yaxshi chiqishardim. Ko'pincha universitet staflari bilan shu prezentatsiyalar berib, masalan, universitetda ham prezentatsiya berardim, berganman bir ikki marta O'zbekiston haqida. Undan keyin bir professorimiz bor edi. Qaysidir, hozir aytaman, Shogakko yoki Chugakko deydi, esimda yo'q. Yosh nima deydi, junior high school deydimi biz o'zbekchada, xullas boshlang'ich sinflarga dars beradigan joyda ham ishlardi. O'sha menda masalan o'zi so'rab qolgan yoki bormi xohlovchilar? Xohlovchilar bormi shunaqa prezentatsiya beradigan? Ya'ni shurikda kinoda aytadi-ku, unga desa men, bunga desa men deydi-ku. Ya'ni shunaqa chiqorish kerak-da, qanaqa imkoniyat bo'lsa foydalanib, masalan O'zbekiston haqida prezentatsiya berganman, u Facebooklarda ham bir post qilgandim. Undan tashqari bilmadim endi. Masalan Open Campus degan anular bo'ladi, loyihalar bo'ladi. Ya'ni kelib yangi studentlarni har masalan sayyoh bo'ladigan paytda kutib olish, ya'ni qabul boshlangan paytda studentlarni kutib olib, ularga yo'l-yo'riqlar ko'rsatib, mana shunaqa. Bu ham direkt anunga yozsa bo'ladi, universitet paytida ishlaganman, mana shu yerda deb turib, CV'ingizga yozsangiz bo'ladi. Undan tashqari endi bilmadim. Qolganlar universitetga bog'liq bo'lsa kerak, endi odam o'zi qidirsa topadi-da. Men bilganim hozir 2 yo 3 xil. 2 yo 3 ta xil volontyorlikka qatnashsa bo'ladi. Undan internetlardan, Facebooklardan qatnashsa bo'ladi. Ya'ni nima qilib bo'lsa ham harakat qilish kerak CV'ni boyitishga. Rahmat, kattakon. Demak, yana o'sha yapon tili va ingliz tilini o'rganish haqida so'ramoqchidim. Ingliz tilini unchalik yaxshi bilmasdan turib universitetga kirdim dedingiz, lekin baribir shu hozir ishga kirish uchun mana business leveldagi ingliz tili va yapon tili ham kerak bo'ladi. Shunday. Mana shu ikkalasini siz o'rganish uchun qanday bir ishlar bilan shu mashg'ul bo'ldingizki, balki natija berdi, shu haqida ham maslahat bera olasizmi? Agar masalan
o'zi ishga topshirishimdan bir yarim yil oldim, o'zi N2 olgandim, masalan N1 bilan topshirmaganman ishga. Ingliz tilini oladigan bo'lsak, kelganman o'zi universitetni o'zida bir yil foundation o'qitdilar. Faqat shu reading, writing shunga o'xshagan skilllarni o'zi universitet o'zida juda ham yaxshi o'qitishadi. Avvalambor shu universitet darslariga katta ahamiyat berish kerak deb o'ylayman. Undan keyin uje keyingi stepda masalan prezentatsiya, baribir prezentatsiyalar juda ham ya'ni katta rol o'ynaydi deb o'ylayman. Masalan, darslar bo'lardi, group work bo'lardi. Ya'ni jamoa bilan qatnashgan holda, masalan, bitta darsda bitta proyekt beradi. Mana shu proyektni masalan 7-8 kishi aytaylik prezentatsiya qiladi-da, tayyorgarlik ko'radi-da, undan keyin bir kishi nima qiladi? Prezentatsiya qilib beradi. Bir kishi yoki ikki kishi. Harakat qiling, ana shu bir kishi, ikki kishining ichida siz bo'lishga. Chunki bir ommani oldida turib, bir 100 kishini to'g'risida turib gapirish bu avvalambor sizni o'zingizga bo'lgan ishonchni orttiradi. Ana undan keyin o'zingiz bilmagan holda speaking skillaringiz juda ham kuchayib ketadi. Masalan, bitta misol aytaman aka. Koreyada shu konferensiyada qatnashganimda bordim. Endi nima deydi? Boshidan o'zingizni tutishingiz, ularga ham ahamiyat beriladi-ku. 200 tadan ko'p ortiq student keldi. 200 dan ko'p ortiq studentning ichida masalan har birta gruppalarga 20 tadan bo'linyapti-da. Endi bizning gruppaning ichida aka qarang, native'lar bor. Angliyadan, Londondan kelgan bolalar bor edi. Yibda ukrainalik, xullas har xil bolalar bor, bittasi United Nations'da o'zini davlatini delegatsiyasini representative sifatida qatnashib kelgan odamlarda, tushunyapsizmi? Ya'ni global bir konferensiyalarda speech bergan bolalar bilan bitta gruppaga tushib qolyapman. O'sha gruppaga tushib qolyapman, undan keyin ya'ni har xil xuddi nima deydi, geymlar o'ynatishadi. Odamni qanchalik liderligini ko'rish, ular endi psixologku. O'sha geymlarda endi iloji boricha yaxshi qatnashdik-da, undan keyin 20 kishining ichida masalan so'rayapti. 20 kishining ichida nima deb o'ylaysiz? Qani prezentatsiya, ya'ni bir hafta biz prezentatsiya tayyorlaymiz, endi hozir bir saylashimiz kerak, bitta odamni shu prezentatsiyada ya'ni representer bo'la oladigan odammi desa, ya'ni o'sha UNda, United Nationsda qatnashgan bola, men Abdullohni kandidatini beraman deyapti. Yani bir tarafdan xursand bo'lasiz, bir tarafdan mas'uliyati bor. Keyin endi hamma nima deydi? Yaxshi deb turgan payti bitta rus turdida men o'zimni kandidatim beraman dedi. Yaxshi dedim. Unda instruktor bo'lmasa bunday qilamiz dedi. Bir hozir 2 minut shunday tayyorlanasizlar, 2 minut ichida tayyorlanib turib vaqt beramiz, 1 minutlik speech qilib berasizlar. Xohlagan temalaringda, o'zlaringning backgroundlaring haqidami dedi. Shu 1 minut tayyorlanib speech qildik. Endi hamma ko'zini yumsin dedi. Mana shu Abdullohga deganlar qo'lini ko'tarsin, bunga degan qo'lini ko'tarsin, oxiri menga qo'lini ko'tarishdi. Ya'ni men yutib chiqdim. Ya'ni shu konferensiyada keyin har xil davlatlardan kelgan studentlar 200 dan oshiq turibman. Katta ekran to'g'rimda bir 200 ta 300 ta odamda endi. Shundan keyin ham o'zimga bo'lgan ishonchim u ingliz tilim to'g'risi hozircha endi ana qovarmayku, anchagina oshdi deb hisoblayman. Ya'ni universitetda darslardan tashqarida iloji boricha ko'proq native'lar bilan gaplashish, undan keyin shunaqa omma oldida gaplashishga qo'rqmaslik kerak. Xato qilasizmi, nito so'z ishlatib qo'yasizmi, boshqami, to'g'rilab ketib turib gaplashaverish kerak. Bu ham juda ham katta foyda beradi deb o'ylayman. Rahmat, Bezdaka, rahmat. Abdulloh, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Ko'p oxirgacha eshita olmadim ba'zi gaplaringizni. Bemalol. Bitta savol bor edi. Endi o'zingizni taniganimdan bunaqa savolni balki so'ramagandirman. Ham bitta qiziq, men uchun qiziq bo'lgan savol, masalan, ishga kirdingiz. Universitet paytingizdagi shu paytgacha yashab kelgan ba'zi xarakterlaringizni kompaniyaga moslashtirishga to'g'ri keladi. O'sha paytda qayoqgacha moslashdingiz, qayoqgacha yo'q, buni men voz kecha olmayman dedingiz. O'sha joy men uchun qiziq. Juda ham yaxshi savol aka o'zi. Mana shu pointda esimdan chiqib qolibdi-da o'zi gapirish. Men nima desa bo'ladi? Mana shu universitet, ya'ni Nite uje olib bo'lganimdan keyin ishga taklifnoma deydimi? Olib bo'lganimdan keyin Ravshanbek Karimov akamizni webinarida qatnashgandim. Bu yerda shu webinar berganda eshitib, chiroyli gap gapirgandilar. Agar hozir ishga kiradigan bo'lsangiz, siz birinchi borgan ishxonangizda sizni oldingizda ikkita yo'l turadi, deyaptilar-da. Ikkita yo'l. Birinchisi yo siz o'zingiz ishxonaga moslashasiz atmosferaga, yo siz atrofingizdagilaringizni o'zingizga moslashtirasiz degan gap. Oh, deganman shu endi
endi harakat qilish kerak deganman. Ishxonaga borishim bilan endi o'zimni ko'rsatib, boshqa qilib, to'g'risi xarakterimni ham ko'rsatganman, boshqa qilganman. Lekin, ya'ni bizni kompaniyada o'xshamagan. O'xshamagan. Endi agar bekstakani ya'ni bu kompaniyaga men moslashishimga to'g'ri kelgan, juda ham abunay paytlar bo'lib qolganda endi xavfli bo'lib qolgan o'zimni xarakterimni moslashtirish. Bekstakan savoli keladigan bo'lsak, menimcha xuddi shu bekstakani o'zidan bir kitob olganman. Emotional Intelligence degan. Bu juda ham zo'r kitob. Ularda ham o'qib, masalan, ko'pincha o'zimni xarakterim men bekstaki bekorga bermayapti bu savolni. Ozgina nima deydi? Urushqoqroqman, ozgina qiziqqonroqman, ko'pincha ozgina qitmirroqman. Jo'rabek ham ko'p ba'zida kommentlarda qitmirlik qilib yozib qo'ysam urushib turadilar lichkada. Shu xarakterimdan kelib chiqib so'rayaptilar shekilli. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, nima bo'ladi? Iloji boricha ko'p narsalarga ko'nikadigan bo'lasiz. Kompaniyaga kirdingiz, lekin shuncha harakat qildingiz, boshqa qildingiz. Uje bitta qanaqadir masalan ko'chada kim bilan urushib qolganingizni jahl qilib, baqir chaqir qilib ketadigan holatlar uje bu kompaniyada agar tim bo'li bo'lib ham masalan oilali bo'ladigan bo'lsangiz, baribir ko'z yumishga harakat qilasiz, lekin uje boya aytganimdek shu bakxatsi degan, ya'ni portlamaslik kerak. Eng asosiysi qolganlari bo'laveradi, lekin men o'zimdan kelib chiqadigan bo'lsam, ya'ni menga nimaga? Anu kompaniyada o'qish meni punktual nima deydi? Punktualnostimni oshirdi, to'g'risi. O'zbekchasi islom aytdim. Anchagina masalan universitetda ko'p uxlab qolardim, darsga kechikib borardim, boshqa qilardim. Lekin universitet, ya'ni o'qishga kirganim, ishga kirganimdan keyin bir o'zim masalan yashagan paytlarim oldin xonadoshlarim ham tepib ham uyg'otisha olmasdi. Ishga kirgandan keyin odam o'zidan o'zi, ya'ni sekining mas'uliyat oshgandan keyin budinlik jiringlasa, sразу turib ishga borib, umuman kechikmaydigan bo'ldim. Orada keyin nimadir bo'ldi, bir martami, endi mana bir yil bo'lyapti, bir marta, ikki marta uxlab qoldim. Endi bu kechiriladigan holat. U bir oyda bir, yarim yilda bir marta bo'lib qolsa, ya'ni chunki boshqa anularda ham bo'ladi-da. Bu faqatgina sizda bo'lmaydi. Ya'ni shu sekininim oshdi, lekin men hozir qo'limdan kelmayapti, baribir ba'zi joylarda tortishib qo'yibman. O'zimiz kerak bo'lsa joshilar bilan bir tortishib qo'yaman, keyin hammasi o'chisib bo'lgan joy-joyga kelgandan keyin kechirasizlar, mendan o'tib qo'yibdi deyman, ichimda baribir so'kib turaman. Shu, lekin boshqa narsa yo'q, degistaki. Agar javob qoniqarli bo'ladi. Ha, rahmat. Men bitta narsa aytmoqchiligim, masalan, qaysi prinsiplaringizga to'g'ri kelmay qolgan paytda kompaniya aytdingiz, "Yo'q, uzr, men buni qila olmayman. Yo'ki, ana qila olmayman, bundan voz kecha olmayman. Yo'q, menga to'g'ri." Ya'ni prinsip jihatdan emas, xarakter jihatdan emas, prinsip. Ba'zida prinsipingizga ham to'g'ri kelmaydi-ku. O'sha ma'noda. Masalan, ba'zida xarakteringizga to'g'ri kelmaydi, siz bilasiz, uni to'g'rilashim kerak. Men prosta to'g'rilolmayapman, xolos deysiz. Lekin ba'zi joylarda xarakter emas, prinsip masalasi ketadi-ku. O'shanday joy bo'ldimi, yo'qmi? O'shanda yo'q, o'sha uzr, men buni to'g'rilolmayman deb to'g'ri tushuntirib boshqa qilib shu narsa. Bekzod, sizga eng ko'p so'raladigan savollaringizdan bittasi bo'lyapti bu. Endi odamga qiziqdi, o'zi nima desa bo'ladi. Masalan, baribir hammada shunaqa narsa bo'ladi-da, ikki xillik. O'sha ma'noda ko'pchilikni anaqasini bilgim keladi-da fikrini. Shunaqa paytda qana bo'ladi. Yo'q, yo'q, albatta, bu juda muhim narsa. Masalan, meni prinsiplar, endi har xil prinsiplar bo'ladi-ku aka, agar odam bilan, ya'ni ningin kankin deydi-ku, odam bilan odam muloqot qilgandagi prinsiplar bo'ladigan bo'lsa, endi shu paytgacha men nima desa bo'ladi? Какой привет, такой ответ deydi-ku. Endi shunaqa, endi o'zimiz kimdir, kim qanaqa muomala qilsa, xuddi shunaqa muomala qaytarib, boshqa qilib yurganman. Endi o'zimning mana shu prinsipim shunaqa bo'ldi. Endi bu ishga kirganimdan keyin, ya'ni men o'zgarmagan emas, o'zgargan prinsipim haqida gapirayapman-da, bestiki. Masalan, boshliq o'zidan ketib qolsa ham ba'zida pressure qilib qo'ysa ham, endi shunaqa holatlar bo'ldiki, endi o'zimni prinsipimdan voz kechadigan. Ya'ni bu ishxona, u bilan tortishib, urushib keta olmaysiz, oxiri chunki u bilan ham tortishasiz, bu bilan ham tortishasiz, oxiri siz yomon bo'lasiz, ya'ni hamma nolda hurmatingiz ham tushadi, imijingiz ham yo'qoladi. Lekin o'zgarmaydigan prinsip endi bu aytish bilmayman, endi o'yin o'ri masalasi bor shu. Ishga kirishdan oldin men gaplashib olganman. Mana shunaqa
bir kunda aytaylik ertalab kechqurun sinov uyda qiladigan bo'lsa 3 martta shu namoz o'qib olish endi masalasini aytaveraylik. Menimcha sirmasdir. Oldin aytib o'tganman ularga, masalan miting bo'lib qoladigan bo'lsa ham aytaman, yo oldin yo mitingni oldin yo undan keyin agar miting cho'zilib ketadigan bo'lsa, ya'ni ularga nima desa bo'ladi, yoqtirishmaydi ba'zida, unday yomon qarashadi, lekin oldindan men qo'yib qo'yganman. Kerak bo'lsa u o'sha to'rt ishmar yoki bilan bo'ladigan paytda intervyuda aytganman, shunaqa ishxonada aytadigan bo'lsak, uch mahal o'qib olish kerak bo'ladi, o'ynori o'qib olish, namoz o'qib olish kerak bo'ladi. Shuni agar biror bir miting, eng muhim miting bo'layotgan paytida ham otib tashlasang ham borib o'qib bo'lishim kerak. Bo'lmasam shunaqa shartim bor desam, "A, Monday night" degan, hech qanaqa problemasi yo'q. Bizi kompaniyada musulmonlar ham ishlaydi, to'g'ri tushunishadi degan. Bestaga. Rahmat Abdulloh. Bugun eslatib qo'ydim, 8dan keyin mana shu xarakter masalasi haqida yaxshi bitta kitob nimamiz bor. Diskussiyamiz bor, shunga qatnashtirganlarni taklif qilamiz. Yaxshi mavzuda. Ha, rahmat Abdulloh xon. Xo'sh, eshitamiz aka, qatnashamiz, rahmat. Rahmat hammaga. Abdulloh, vaqtimiz sol o'tyapti-yu, lekin bitta savol oxirgisi, mendan oxirgisini so'ramoqchi edim. Pandemiya vaqtiga to'g'ri keldi menimcha ishga kirishingiz, o'sha holat nima deydi, boshlanishlari. Hozir men qanaqa ishlayapsiz? Onlaynmi, offlaynmi? Mana shu pandemiyadan keyingi mos biror narsa his qilyapsizmi, ishga qiyinchilikmi, o'shani yoki yengil tarafimi? O'shanga qanaqa, agar qiyinchilik bo'lsa, agar qanday qilib o'shani yetishga harakat qilyapsiz? Menimcha bu hammaga, o'sha tajribasi katta bo'lsa ham, kichik bo'lsa ham, barcha hozir onlayn ishlayotganlar ham, offlayn ishlayotganlar ham boshlab o'tkazayotgan bo'lsa, sizni tajribangizdan biror narsa o'rganish maqsadida so'rayman. O'sha pandemiya vaqtida qiyinchilikni yengayotgan sizning yo'lingiz. Ya'ni pandemiya vaqtida endi qiyinchilik endi boshida bo'ldi. Masalan, men aprelda anov bo'ldim. Apreldan ish boshlashim kerak edi. O'zbekistonda qolib ketdim birinchidan. U sentyabr, oktyabrgacha kela olmadim. Yo'llar yopilib ketdi. Juda ham orada muhim voqealar bo'lib ketdi. Undan keyin endi oktyabrda yetib keldim. Shu masalan 6 oy davomida meni kompaniyam ba'zi bir tanishlarimga to'ri kesh bo'lib ketdi, ya'ni cancel qilib yuborishdi naytelarini, ish anu job offerlarini, lekin kompaniyam kutdi. Nima bo'ladigan bo'lsa, yo kelasan, o'zlari 0-0 dan hamma vizalarimni to'g'irlab, tayyorlab, chiroyli qilib berishdi, o'zlari jo'natib berishdi zarur kartalarimgacha. Keyin keldim. Boshida endi 2 hafta qiyin anu shu o'tirib onlayn ishladim. Undan keyin ochig'i hozir uncha menga ruxsat berishmayapti onlayn ishlashga. Nimaga, endi sen shin sotsan, endi ishga kirding, hali nima deydi, o'rganishing kerak, yoningdagi jo'shilarda, hattoki masalan hamma juda ham ko'p odam anu qilib turgan paytda ham, onlayn ishlab turgan paytda ham meni chaqirib, obязательно bitta nima deydi, boshliqni oldimga qo'yib, ya'ni o'sha o'tiradi, nima so'rasa bilmasang, mana shundan so'raysan deb turib, ya'ni onlayn o'qishga xullas menga ruxsat berishmayotgan edi shu paytgacha. Endi mana bir oxirida yaqin otpisk oldim. Taxminan bir oylik o'zimni shaxsiy ishlarim bor edi, boshqa qildi, kechirasizlar dedim. Shunga mana ko'rib turganingizda endi soqollarda yuribmiz. Bo'lmasam bizni ishxonada 1 mm o'sib qo'ysa ham gapirishaveradi, soqoling nov deydi, bu deydi. Lekin menimcha unaqa katta qiyinchilik bo'lmayapti menga. Ya'ni menimcha biror bir katta koronani bilinsa ham, menimcha nima deydi, boshliqlarga bilinadi deb o'ylayman. Men endi ishga kirganman, ular nima desa, faqat boshlanishida aytganini xo'p deb ishlab yurgan odamman. Katta qiyinchilik sezmadim, aka. Ha, tushunadi, rahmat kattakon. Abdulloh, savollarim menimcha vaqtimiz mana yaqinlashib qoldi. Tugatishdan oldin bitta narsani sizga iltimos qilmoqchi edim. Mana siz hozir eshitib turganlar bor, Yaponiyadan, O'zbekistondan, boshqa davlatdan ham onlayn bo'lganligi uchun. Kelajakda o'shalar sizga o'xshab Yaponiyani xalqaro universitetda o'qimoqchi bo'lsa, sizga o'xshab xalqaro kompaniyada ishlamoqchi bo'lsa, mana shularga bir oxirgi mesaj sifatida bir so'zlaringiz bo'lsa, marhamat. Oxirgi mesajni boya aytuvdik, lekin shu nima deymiz? Bahona qilmang, o'zingizga bahona qidirmang yo'q joylardan. Har xil biror bir yo'lda problema chiqadigan bo'lsa, excuse qidiradigan odam bor yoki shunga bitta solution qidiradigan, ya'ni masalaga yechim qidiradigan odam, ya'ni xarakter sifatida
shunaqa harakat qilingki, ya'ni yoshlarga bu message bo'lyapti. Harakat qilingki, siz shu bahona qidiradiganlardan bo'lib qolmang. Shu bo'ldi. Zo'r, rahmat kattakon sizga. Bundan keyingi ishlaringizga ham omad tilaymiz. Rahmat, rahmat aka. Doim sog'-salomat bo'ling. Rahmat barcha akalarga ham, ukalarga ham qatnashganlarga. Rahmat kattakon. Yaxshi kun. Rahmat hammaga. Qatnashganlarga ham rahmat. Sog' bo'linglar. Demak, 8 dan Uyaj Book Club'ga barchani kutib qolamiz. Xudo xolasa, ko'rishamiz. Rahmat hammaga. Thank you.